Favicon la mawzu sigi tükellik. Demi şu bu videomuzda da Favicon la nömege kere katta işletiladı. Ki o katta kurşumuzu mümkün, katta olmuşumuzu mümkün degen savallaya cevap topamızı. Demi birinci bölüp Favicon katta kuramızı. Browser tabını un tarafı da yok ki bulması title yon adı bulat. Şu browser tabda. Bunu bize nima maqsadda ishlatamiz? Misol har bir kompaniyaning o'ziga yarasha logosi bo'ladi har bir saytda. Shu saytda logosini favikoni ham bo'ladi. Shu maqsadda ishlatiladi, ya'ni o'zini brand imijini shu sayt favikonda ham berib o'tiladi. Buni biza yana shu qidirganimizda, deylik Google dan qidirganimizda title yonida bo'ladi shu rasm. Telefonlarda ham xuddi shu. Hop, endi favikonni qanaqa qilib yasaymiz desek, men bitta sayt ko'rsataman amaliy qismda, ya'ni ushbu sayt favikon.io. Shundan foydalanib biz favikon yaratishimiz mumkin. Endi favikon turlariga keladigan bo'lsak, bu yerda hozir 4 tasini ko'rsatganman. Shortcut icon, keyin Apple Touch icon, keyin icon 32 icon 16, ya'ni 32 hajmdagi 16 hajmdagi Apple Touch icon bo'lsa shu iOS'larga asosan, shortcut icon umumiy shu kompyuterdagi browserlarda yoki boshqa qurilmalarda ham responsive holatda bo'ladi. Xo'p, endi boshqa metodlar to'g'risida emasgina gapirib o'taman. Ulardan bittasi meta description. Meta description ham title'ga o'xshagan juda kerakli narsa. Ayniqsa shu SEO qismida title bilan meta description ko'p narsalarni hal qiladi. Meta description title'ga o'xshab qanchadir so'zgachon limit bergan, qanchadir harfgachon, harflar belgilarga, ya'ni 150 160 dan oshishi kerak emas. Keyingisi Open Graph meta tagi. Bu asosan deylik o'sha share qiladigan bo'lsak, biror bir shu saytimizni sahifasini shunda kerak bo'ladigan meta taglardan biri. Robots meta tag. Bu narsa index yoki non index qilishimizda kerak bo'ladi. Keyword meta tag, ya'ni shu saytimizdagi keywordlarni yozib ketamiz virgul bilan ajratib. Lekin hozirda bu metodikdan foydalanishmayapti, sababi Google bundan voz kechgan, bu keyworddan, shuning uchun ham ishlatmaganinglar ma'qul. Keyin refresh metodik, ya'ni browserimizni refresh qilmasak ham avtomatik o'zgarib turadigan sahifalar, shu yangi narsalar qo'shiladigan qilmoqchi bo'lsak, refresh metodikdan foydalanamiz. Keyin author meta tag, ya'ni avtorini yozamiz ushbu saytda kim yozganligini. Shular. Hop, bu rasmda kunuz sahifasini, bosh sahifasini head qismini ko'rsak bo'ladi. Bu yerda ko'rib turibsizlar, juda ko'p meta taglar, linklar mavjud. Mana ulardan ko'radigan bo'lsak, viewport ko'rishimiz mumkin. Shortcut icon, ya'ni favikonlarni meta tagini ko'rsak bo'ladi. Keyin mana author, ya'ni kunuz. Keyin yana biz bilmagan boshqa meta taglar mavjud bu yerda. Keyin mana description. Content ko'radigan bo'lsak, demak shu 150-160 60 dan oshmagan jumla. Ya'ni descriptionda umumiy shu veb sahifa to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tilib ketadi. A title'da bo'lsa shu nomi, ya'ni ushbu sahifani nomi. Hop, bu yerda open graph meta tagi, ya'ni mana title beradi, description, type, keyin URL beradi. Ya'ni boshqa sotsial mediyalarda to'g'ri kelishi uchun. Keyin pastda bo'lsa CSS
linklari berilgan. Keyin JavaScript ham berilgan ekan. Demak, shularni ko'rsatmoqchi edim. Endi hozir amaliy qismda to'liqroq ma'lumot olsangiz bo'ladi.